Ubada ibn Somit roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim tunda uyg'onib La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah lahul mulk va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir alhamdulillah va subhanalloh va la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billah Allohdan o'zga haq iloh yo'q u yakkadir sherigi yo'q mulk va hamd uniki va u barcha narsaga qodirdir hamd Allohniki Alloh pokdir va Allohdan o'zga haq iloh yo'qdir Alloh ulug'dir kuch quvvat faqatgina Allohnikidir deb undan keyin Allohum mag'firli ey Alloh meni mag'firat qil desa yoki biron hojatini so'rab duo qilsa unga ijobat qilinadi agar shundan keyin tahorat olib namoz o'qisa namozi qabul qilinadi dedilar Buxoriy va Termiziy rivoyati e'tibor bering bu yerda qilinadigan amal tunda uyg'onib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rgatgan zikrlarini aytish va Allohning mag'firatini yoki kishi o'z hojatini Allohdan so'rashigina xolos buning uchun tahorat qilish ham turib namoz o'qish ham talab qilinmayapti shunchaki odamlar shirin uyquda yotganida uyg'onib Allohni zikr qiling keyin esa hojatingizni so'rang Uning mag'firatini talab qiling, so'ngra turib 2 rakat namoz o'qisangiz, nur ustiga nur bo'ladi inshaalloh.